Biyagomuz hal attı bana. Ha, bana biyagomuzlar da bana teyyar bu gana bunlar. Bunu ilerlerden ütküzüp, bemalol bana faydalanırsa bol uğradık. Bana yaşıkımızı yani bittik kurtar kursat koyamız bana. Bana dostlar, oho, bana çölçenlerimiz kuretken bu şeyle bana yaşıklarımız teşik teşik orasından ütüp bana yenge azıqa üç yaptı. Çölçenlerde yaşayatken cöğütte bana orası ki bana pavloniyem iki koşuptu bana. Nimasi bo'ladi? Ham chuvalchang bo'lyapti, ham bu tomonda mana pavloniya daraxtlarimiz ham katta bo'lyapti. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, pavloniyalarimiz ham o'sishi zo'r mana. Yaxshi rivojlanyapti. Mana ko'ram bir 15 tonnadan ziyodroq sotildi. Ha, 15 tonnadan ziyodroq mana. Hozir yana sotiladigan biyagomuslarimiz bor. Ha, biyagomuslar ham bor, ha. Hozir mana shu rasoz ekinlar ekilganda rasoz alinga ketdi, mana pomidor, badring, mana qovun, tarvuzlarga ham mana shu biyagomizdan olib ketib ekilyapti. Natijalari juda ham yaxshi effekt beryapti. Shuning uchun mana hozir ushbu biznesimiz kundan kunga rivojlanib kelmoqda. Hurmatli tomoshabinlar, videorolikimizni boshlaymiz. Bugun biz o'sha Namangan viloyati Mingbuloq tumani shu Qolg'ondaryo qishlog'ida mana Kaliforniya qizil chuvalchanglarini boqib kelayotgan mana akamizni xonadonlariga keldik. Hozir ushbu biznesni qachon boshlashgan va shu biznesdan qancha daromad olishyapti va buni qanday boqiladi, shular to'g'risida bugungi videorolikimizda sizlarga batafsil tushuntirib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Xo'p, boshlovdik bo'lmasa. Hozir mana bu tomonda ko'rib turganlaringizdek mana yashiklar qo'yib qo'yishibdi. Hozir bu menimcha adashmasam shu ko'chirilish uchun qo'yib qo'yilgan yaxshilarda bu aka. Avvalambor assalomu alaykum. Shu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanga qiziquvchilar. Mana biz ham shu sohaga qiziqib ozgina bir o'tgan yili yoz mavsumlarida boshladik. Ha, o'tgan yili yozda boshlagansiz. Nechi kvadrat olib kelib boshlagansiz? Boshida birinchi. Ikki kvadrat? Ikki kvadratdan. Ha, boshida ikki kvadrat olib kelib, qancha joyga tashlagansiz? Boshida o'sha bir 20 kvadratga tashlagan edik, shu kuzgacha bir 250 kvadratgacha yetgan. Ha, demak, o'sha 10 kvadratga 1 kvadrat cho'lchang tashlanganda. Endi qanchada bu ko'payib ketdi endi? Hozir bu yerda juda ancha katta shkil bor, bu tomonlarda ham bor ekan hozir. Bu tomonlarda ham bor edi, bularda sekin-sekin o'sha shu qiziquvchilarga hammasiga dastavka qilib yetkazib berganmiz. Biz ozgina shu zaxira sifatida o'zimizga olib qolgandik. Ushlarni endi sekin harakat qilib bir qiziquvchilarga nima qilib bir yetkazib bermoqchi edik. Agar qiziquvchilar bo'lsa, bemalol nima qilaverasizlar. Ha, ushbu biznesga qiziqayotganlar bo'lsa, chuvalchang ham bor, i begomisi ham bor, a? Begomisi ham hammasi ham bor. Yetkazib beriladi. Pavloniya ko'chatlarimiz ham bor. Ha, pavloniya ko'chatlari ham bor. Pavloniya bilan ham nima qilamiz? Pavloniyani ham yetkizib. Hozir menimcha adashmasam bu tomonlarga pavloniya ham ekib tashlagansizlar, demak. Ular ham pavloniya. Endi hozir parninglarimizda pavloniya ham nima bo'lyapti? Ularda ham sekin-sekin. Ha, ko'chatlari ko'paytirilyapti. Ha, kerak deganlarga qilib beriladi pavloniyalarni ham. Ha, yaxshi, shu joyda hozir haligisini aytib ketaylik. Mana ushbu mana yegomusimizni yoki chuvalchanglarimizni narxlari, mana pavloniya ko'chatlarimizni narxlari, shularni narxlarini aytib o'tib ketsak, keyin ular to'g'risida to'liq ma'lumot berib ketsak yaxshi bo'lardi. Hop, endi hozir bayda o'sha kvadrat nima qilib sotilyapti? Ana nima qilib o'sha 8 ta yashigimiz 1 kvadrat bo'ladi. 8 ta yashigi 1 kvadrat bo'lyapti, ha? Bo'lyapti. O'shanga hop, nima qilsa bir telefon nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqsa bemalol gaplashib qolgan summalarni, ma'lumotlarni aytaveramiz qo'ldan kelgancha. Bo'ldi, u yog'i telefon orqali kelishiladi narxini. Bo'ldi, yaxshi, tushunarli. Xo'p, endi hozir bu yashikda chuvalchanglarimiz ko'chirilish jarayoni ketyaptimi? Ha, hozir shu yashik. Mana zichligini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik, bu jarayoni ketyapti endi. Mana hozir zichligini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana cho'lchanglarimiz mana hozir yashikka o'tyapti, mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana zichligi mana shu tarzda bo'ladi. Ha, zichligi mana shu holatda bo'ladi. Mana cho'lchanglar ham ko'rib turibsizlar. Anchagina semirib ketibdi mana katta-katta. Mana narigilarini ham ko'ramiz mana.
Açıyor. Ana. Kuritken basıyla çölçenlerimiz. Uşu ağzı balalı yap çıkılır. Asa karnılar hali bu papta okarıp. Tuğumlu yap çıkılır. Şimdi nasıl be? Ana. Zichligi mana shu tarzda bo'ladi. O'sha 8 ta o'sha banan karobkada bo'ladim. 1 kvadrat. O'sha 8 ta mana shu qo'yilgan yashiklarimizda bo'ladi. Ha, buni yashikda bo'ladi. Mana shu yashiklarimizda bo'ladi. 8 ta. Zichligi mana shu tarzda bo'lar ekan do'stlar. Agarda qiziquvchilar bo'lsa, bemalol mana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Aka, sizga hozir bu yerda necha kvadrat bor hozir? Jami mana bu tomonlarni ko'rdik. 70-80 kvadrat atrofida bor. 70-80 kvadrat atrofida bor, ha? Biyagomiz tuprog'ini so'raganlarga ham tuprog'idan ham qilib berilaveradi. Biyagomizlarimiz ham bor. Xudo xolosa zakaz berishsa, ularni ham tayyorlab, chiroyli qilib, dastavka qilib yetkazib beramiz. Mana do'stlar, agarda buni endi boqilish jarayonlari to'g'risida ham bir ma'lumot berib o'tkazsak yaxshi bo'lardi. Buni endi yangi boshlamoqchi bo'lgan akalarimizga ham boqilishini o'sha yangi go'mlarimiz bo'lmaydi. O'sha bir 2 oylik, 3 oylik, kamida 5-6 oylik bo'lsa yana ham yaxshi bo'ladi. Ha, eskiroq go'ng bo'lsa yaxshi bo'ladi. Kislotasi nima bo'lgan? Kislotasi ketgan go'ng bo'lsa, chiroyli qilib o'sha konfoslashtirilgan holatda bo'lsa, o'sha cho'lchanglarimiz chiroyli ishlaydi-da. Iloji boricha u ma'lumotlarni ham telefon orqali o'rgatamiz hammasini. Hammasini aytib o'rgatiladi. Agar shu biznesga qiziqqanlar bo'lsa, shu dastavkasi qanday bo'ladi? Olib borib, shu o'rgatib kelinadi-da. Ha, o'rgatamiz. Shu vodiy bo'ylab dastavkasini bepul qilib beramiz o'zimiz. Ha, vodiy bo'ylab mana dastavkasi tekin ekan. Mana o'zlari olib borib, ushbu biznes to'g'risida to'liq ma'lumotlarni berib, bu qanday boqilish kerak, qanday ko'paytiriladi va bularni qanday boshqa haligingi bioreaktor deyiladi mana bu. Shunga boshqa haligingi ko'chirish kerak. Shular to'g'risida hammasini o'rgatib boriladi do'stlar. Ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqsanglar, mana akaning o'zlaridan to'liq ma'lumotlarni olasizlar. Tak, pavloniylarimiz qanaqa bo'ladi? Mana bu yerda mana ko'rib turganingizdek, pavloniylarni ham ekib qo'yishibdi mana oralariga mana. Mana bu yerda mana ko'rishingiz mumkin va mana bu yerda hozir bu go'ng dorasida bo'lyapti mana pavloniylar ham mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, shu biyago mana cho'lchanglar yashayotgan joyda mana orasiga mana pavloni ham ekib qo'yishibdi. Mana nima desa bo'ladi? Ham cho'lchang bo'lyapti, ham bu tomonda mana pavloniya daraxtlarimiz ham katta bo'lyapti. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, pavloniyalarimiz ham o'sishi zo'r mana. Yaxshi rivojlanyapti. Mana ko'rib turganingizdek, pavloniyani yaligi biyago musimizning kuchini mana ko'rib turganingizdek, o'tlar ham mana gurkirayapti. Shaligisi kuchliligidan-da. Begomiz hozir juda ko'pchilik birinchi o'sha videorolik qilganimizda buni chuvalchang biznesi qanaqa, buni begomiz nima, juda ko'pchilik bilmasdi, tushunmasdi. Hozir ancha odamlarimiz ham tushunib qoldi. Buni begomiz nima, chuvalchang nima uchun boqiladi, shular to'g'risida ma'lumot boshida berganimizda ko'pchilik tushunmasdi-da. Endi mana hozir ancha odamlar tushunib qoldi. Agarda mana shu shuni kuzatib mana YouTube tarmoqlarida ham juda ko'pchilik, juda ko'p videoroliklar bor. Bemalol shu to'liq ma'lumotlar berib o'tilgan bu yerda ham. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, mana akamizga aloqaga chiqsanglar, mana shu akamiz mana 1 yil davomida mana boqib, mana shu biznesni boqib, mana ancha kvadrat sotdingizmi? Ha, yaqin bir endi pulini aytib qo'ya olaman, bir 2000. Qancha daromad qildi? Ziyodroq sotildi. Cho'lchangni o'zi. Cho'lchangni o'zini? Ha, biyagomiz bilan bir 15 tonnadan ziyodroq sotildi. Ha, 15 tonnadan ziyodroq mana. Hozir yana sotiladigan biyagomizlarimiz bor. Ha, biyagomizlar ham bor, ha. Hozir mana shu rasoz ekinlar ekilganda rasa alinga ketdi, ha. Mana pomidor, badring, mana qovun, tarvuzlarga ham mana shu biyagomizdan olib ketib ekilyapti. Natijalari juda ham yaxshi effekt beryapti. Shuning uchun mana hozir ushbu biznesimiz kundan kunga rivojlanib kelmoqda mana. Xo'sh, endi bu pavloniyalarimiz qanaqa bo'lyapti aka? Mana shu pavloniya haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz. Pavloniya haqida ham o'sha telefon orqali gaplashaveramiz. Endi hozir buni narxini boshqasini aytib qo'yadigan bo'lsak, baribir
bo'lmaydi. Telefon qilsin. Ha, telefon qilsa buni ham kelishib, nimasini gaplashlaveradi. Biz ham endi mana shu pavlon sohasiga xudo xolasa yangimiz, endi sekin-sekin o'rgatadigan joylarda o'rgatamiz, o'rganadigan joylarda o'rganamiz. Qo'ldan kelgancha buni ham yoritib borishga harakat qilamiz. Buni ham demak yaqinda boshladingiz-a? Ha, buni ham xudo xolasa shu yildan boshladik. Shu yildan boshladingiz pavlonni ekishdimi? Shu yildan o'tkazib boshladik, buni yildan boshladik. Shuning uchun ma'lumot ozda kamligi hisobiga biz sekin-sekin o'rgatib, ham o'rganib, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab ketaveramiz. Yaxshi, tushunarli. O'sha buni ham sortlari bor-da, buni ham olingan. Shu olinavli sortidan olingan-da, demak. O'sha eng yaxshi fite sortidan. Fite sorti. Ekilgan, ko'paytirganmiz. Mana hozir ekilib qo'yilgan, buni ko'paytirilyapti-mi buni? Shu adashmasam, shu tomiridanmi ko'paytiradim, buni ham? Tomiri nimasidan ko'paytiriladi-da. Hali o'sha qaliglari ham sotiladi-da, ko'chatlari, o'sha tomiri, qalamchalari ham. Nihollari bor hozir bizda. Nihollari bor-a? Nihollari bor, o'sha istagan nimada aloqani o'rganib, gaplashaveradi-da. Ha. Hozir buni olib borib yeksa ham bo'laveradimi? Hozir o'zi tayyor bo'lib qoldi, yana bu uzoqi bir hafta, 10 kunlarda tayyor bo'lib qoladi. Yo'q, endi hozir kunda ham yeksa bo'laveradi-da, demak-a? Bo'laveradi. Aqabaqa ko'chirib yeksa bo'laveradi. Bo'laveradi. Yaxshi. Do'stlar, shu mana pavloniya to'g'risida ham shu YouTube'larda ham juda ko'p videoroliklar bor. Kirib mana to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishlaring mumkin. Mana akamiz ham endi bu yil boshlashgan ekan, endi mana hozir ko'chatlarimiz ko'rib turibsizlar, mana o'sishi, rivojlanishi juda ham yaxshi. Agarda mana ko'chati yoki o'sha qalamchalari kerak bo'ladigan bo'lsa ham, mana ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol sizlar ham ushbu Kaliforniya chuvalchanglari yoki bo'lmasa mana pavloniya ko'chatlarini ham sotib olishlaring mumkin. Hozir shu YouTube tarmoqlarida ham ko'rgandim, men ham bir mashina 5 yillik haligisini qanchadirga ham sotgandi. O'sha 5 yilliklari o'sha 2 million 200 dollar 300 dollardan sotilayapti. 5 yilligini 200 dollar 300 dollardan sotilayotgandi. Shu men ham bir ko'rgandim, qiziqib mana buni o'sha haligi ko'pchilik haligi nima deydi? To'sini haliginaqa bo'lmaydi, baxvat bo'lmaydi deyishadi. O'sha ushani hali qilib videorolik ham qilib chiqishgan ekan, ko'rgandim o'sha haligi pavloniyani kesib o'sha haligi yog'ochlarini ham ko'rsatishgandi. Ko'rsatishgan. Xo'p, bir sekin-sekin bularni ham yangiliklarni, boshqalarini qo'ldan kelgancha harakat qilib yetkazib boramiz-da. Xudo xolasa mana mana shu pavloniyalarimiz katta bo'lsa, o'sha 5 yilliklarini ham ko'rsatamiz. Hurmatli tomoshabinlar, juda ko'pchilik shu kommentariyalarda juda ko'p savollar bo'layotgandi. Mana shu Kaliforniya chuvalchanglarini oziqasini yeb bo'lgandan keyin buni qanday ajratiladi? Yangi kunga bu chuvalchanglar qanday obutsa bo'ladi deganlar uchun mana sizlarga hozir qisqacha mana ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganlaringdek, mana yashiklar terib qo'yilgan. Bu yashiklarga yangi oziqa solingan va bu yashiklarga suv quyib turiladi va mana bu yerda yurgan chuvalchanglarimiz mana shu yangi oziqaga o'tishadi. Bu yerda oziqa qolmaganligi uchun mana shu yangi yashikka o'tib, hozir mana o'tayotgan jarayonni mana sizlarga qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Mana yashiklarimiz begomuz holati mana. Ha, mana begomuzlarda mana tayyor bo'lgani bular. Buni elaklardan o'tkazib, bemalol mana foydalansa bo'laveradigan. Mana yashigimizni ham bitta ko'tarib ko'rsatib qo'yamiz buni. Mana do'stlar, o'xo, mana chuvalchanglarimiz ko'rayotgan bo'lsanglar, mana yashiklarimiz teshik-teshik orasidan o'tib, mana yangi oziqaga o'tishyapti. Mana o'sha yangi go'ng deb reaktorga yangi ob o'tib turib, mana mana ko'rayotgan bo'lsanglar, zichliklari ham juda ham yaxshi. Bu yashikni keyin shu yangi oziqani ustiga shunday qo'ysanglar, bu yashikdan uje yangi anaqaga o'tib olishadi mana. Mana yana o'tishyapti hammasi mana shu tarzda, boshqa haligiga ko'chirsa bo'laveradi. Uje mana bu yerda pastda chuvalchanglar qolmagan-a? Belarni qolmagan, begomiz qolgan bular. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana begomiz ham mana shu tarzda bo'ladi mana. Qop qora mana shu chuvalchangdan o'tgan haligisi mana. Shu ichagidan haligisidan o'tgan
toza oliy namli mana bu yegomus. Buni bitta yelakdan o'tkazilsa mana xashaklari haligilari qoladi, keyin shu bu yegomusini o'zi qoladi do'stlar. Mana shu ko'chirish jarayoni mana shu tarzda bo'lar ekan. Agarda sizlarga ham begumus yoki mana chuvalchangi kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Egalari bilan kelishib, mana sizlar ham ushbu biznesda boshlashlaring mumkin.